Katta oilaga mo'ljallangan katta hovlimizni bugun sizlarga reklamasini qilib bermoqchimiz. Bu uyimizni Yangi Toshmiy postidan 7 kilometr kirganda transformator Keles ATP mahallasida joylashgan. Bu uyimiz 12 sotix 6 ta xonadan iborat. Uyimizning atrofida maktab, bog'cha, supermarket, masjid hamma sharoitlari bor. 5 mahal azon ovozi shundoq eshitilib turadi. Bu uyimiz ko'chani uglovoy, tartsavoy qismida joylashgan. Bu 12 sotixli uyimiz 3ga bo'lib qo'yilgan. 4 sotix, 2 sotix va 6 sotix qilib 3ga ajratib qo'yilgan. Har bitta ajratilgan sotig'imizni o'zini mana shu tomonda eshigi bor. Bu uyimizni fasadi eniga 23 metr, uzunasiga bo'lsa 52 metrni tashkil qiladi. Hozir endi men sizlarga uyimizga kirib, hovlimizni ko'rsatib o'taman. Uyimizga kirishimiz bilan bu yerda darvoza xonamizda joylashgan bitta katta mashina yoki ikkita mashina ham sig'adi. Hozir aytib o'tganimdek, bu 12 sotixli hovlimizni 3ga ajratib qo'yilgan. Kirishimiz bilan bu yerda 4 sotixli hovlimizni ko'rishingiz mumkin. Bundan keyin 2 sotix, undan keyin bo'lsa 6 sotixli hovliga joy egalari tomonidan ajratib qo'yilgan. Kadastri ham 2ga ajratilgan, 6 sotix, 6 sotix qo'yilgan. Lekin olmoqchi bo'lgan odam xolasi 2 sotix, xolasi 4 sotix xolisi bo'lsa, 6 sotixli hovlimizni sotib olsa bo'ladi yoki 12 sotix butunlay sotib olsanglar ham bo'ladi. Hozir endi men sizlarga mana shu 4 sotixli hovlimizni ko'rsatib, keyin 2 sotix, keyin bo'lsa 6 sotixli hovlimizni ham ko'rsatib o'taman. Binoyimizni ko'rib turganingizdek, suvdan chiqqan, hovlimiz ham stashka bo'lgan. Bu yerda zelenoy zonaga ham joy ajratilgan. Hovli kelib mana shu etay tomonga yana imorat qursanglar bo'ladi. Tom qismimiz ham juda ham sifatli qurilish mollari bilan yopilgan. Bu binoyimizni 70% ishi bitgan. Elektrika ishlari ham bitgan. Bu yerda ochuv ayvonimizda joylashgan. Xohlaganlar mana shu joyga panorama rom qo'yib, yopiq ayvon qilib foydalansanglar ham bo'ladi. Bu yerda bo'lsa spalniyamizda joylashgan. Xohishingizga qarab bu xonamizni oshxona qilib foydalansanglar ham bo'ladi. Bu xonamizning oynalari ham darvozaxonaga va ham ko'chaga qaragan. Bu yerda bo'lsa roditelskaya spalniyamizda joylashgan. Bu xonamizning ham oynasi ko'chaga qaragan. Bu xonamizning o'zini sanuzeli ham bor. Bu sanuzelimizni bemalol 2ga ajratib, obshiy uchun alohida, roditelskaya spalniya uchun alohida sanuzel qilib foydalansanglar bo'ladi. Bu yerda hozir aytib o'tganimdek, sanuzelimiz joylashgan. Bu yerda bo'lsa spalniyamiz joylashgan. Uyimizda katta oilaga mo'ljallangan bemalol 2 ta yoki 3 ta ham oila yashasa bo'ladi. Bu yerda bo'lsa zal joylashgan. Bu xonamizning oynalari ham ko'chaga va ham oshxonaga qaragan. Hozir aytib o'tganimdek, mana shu joyimizga panorama rom qo'yib, yopiq ayvon qilib foydalansanglar bo'ladi. Bu yerda oshxonamiz joylashgan. Uyimizda gaz, svet, suv hamma sharoitlari bor. Bu yerda bo'lsa yana bitta zalimizda joylashgan. Aynan mana shu xonamizni tegi podvalga mo'ljallangan. Hozir men sizlarga podvalimizni ham ko'rsatib o'taman. Podvalga hovli orqali tushiladi. Xolodniy komnata qilib foydalansanglar bo'ladi. Uyimizda ko'chani uglovoy, tartsavoy qismida bo'lganligi uchun bu yerda ham darvoza ochilgan. Bu yerda bo'lsa 2 sotixga ajratilgan hovlimiz joylashgan. Kadastr bo'yicha 4 sotixli hovlimiz va mana shu 2 sotixli hovlimiz bitta hisoblanadi.
Bu yerda bo'lsa 6 sotiqli hovlimiz joylashgan. Mana shu 6 sotiqli hovlimizni o'ziga 3 ta yonma-yon hovli qursanglar ham bo'ladi. Juda ham bahavo joylar, bemalol kelib ko'rib o'zingizlar guvohi bo'lishingiz ham mumkin. Bu 6 sotiqli hovlimizdan ham ko'chaga darvoza ochilgan. Mashinaqa katta hovli qidirayotganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Bu uyimiz yoqqan bo'lsa, like bosinglar va o'z fikringizni kommentariyalarda qoldiringlar.